koreys tilini ilk bora boshlab, o'rganib, madaniyati bilan tanishganimdan so'ng, o'z-o'zidan xitoy va yapon tilidan ancha farq qilishini bildim va hattoki koreys tili bu tillardan ancha oson ekanligini ham tushundim. Nice. Boshidanoq yapon tiliga kirishdingizmi? Albatta, mana shu 3ta alifboni, iyrogliflarni yaxshilab o'zlashtirishga bel bog'lashingiz kerak bo'ladi. Yapon tili boshlagan bilan Xitoy tili boshlagani tezligini qarasangiz, albatta baba koreys tili tezroq manziliga yetadi. Bitta iyroglifni ham talaffuz tonlarini ham o'zgartirib qo'ysangiz, hattoki Xitoy tilida boshqa so'zga aylanib ketadi. Hattoki buni siz 2 soatda ham bemalol o'zlashtirib olishingiz mumkin. Buni faqatgina shu 3ta tilni bittasini o'zlashtirganingizdan keyingina farqlashni boshlaysiz. Ko'pchilikda savol tug'iladi. Aynan sharq tillari ichida bilasiz, Xitoy tili, yapon tili va koreys tili bir-biriga juda ham yaqin. Keyin uchalasi ham juda ham qiyin. Qanaqa qilib shu so'zlarni tushunish mumkin, harflarni tushunish mumkin degan savol uyg'onadi juda ko'pchilikda va bu tillarni o'rganishdan ko'pchiligimiz qochamiz. Aslida bir-biridan farqi bormi? O'zim ham koreys tilini boshlamasimdan oldin sizdek o'ylaganman, juda ko'pchiligingizdek, balki ko'pchilik bunday o'ylamas. Xitoy tili, yapon tili va koreys tili bir-biriga yaqin. Hattoki o'zlarini odamlari ham bir-biriga o'xshab ketadi degan fikrda bo'lganman, lekin koreys tilini ilk bora boshlab, o'rganib, madaniyati bilan tanishganimdan so'ng, o'z-o'zidan Xitoy va yapon tilidan ancha farq qilishini bildim va hattoki koreys tili bu tillardan ancha oson ekanligini ham tushundim. Qanday qilib? Koreys tilida bilasiz, harflar asosida. Bilmaganlar uchun ham aytmoqchimanki, koreys tilida xuddi biz o'rganadigan lotin alifbosi yoki rus alifbosi deymiz, alifbosi bor o'zini. Hangul deb ataladi. Va hattoki bu harflar o'zlashtirish jihatidan ham Xitoy va yapon tilidagi iyrogliflardan ancha oson. Hattoki buni siz 2 soatda ham bemalol o'zlashtirib olishingiz mumkin. Harflardan iborat. Bu birinchi Xitoy tili va yapon tilidan farqlanadigan jihati hisoblanadi. Ikkinchi farqi koreys tili Xitoy va yapon tilidek juda ham ko'p asosiy iyrogliflarni yodlamaysiz. Faqat harflar asosida tuzilgan, o'sha o'zlarini xuddi biz o'zbek tilida yoki boshqa tillarida gapirgandek, ya'ni so'zlarni yodlab, bemalol ushbu tilni o'zlashtirishingiz mumkin. Yapon tilini o'zini hiragana, katakana degan yana bir qandaydir bir harflar uslublari bor. Birinchi harflarni ancha-muncha o'zlashtirishingiz kerak iyrogliflarini. Xitoy tilida ham xuddi shunday, hattoki Xitoy aholisining o'zi ham ma'lum bir chegaragacha Xitoy iyrogliflarini biladi. That was just louder. Are you even putting on accent? Oh, I don't need to put it on. I am Korean. Korean accent. Oh, you want me to do the stereotypical accent that everyone think that we sound like? Yes. I'm gonna have to pass. It pays $10,000. Ay, cham, listen, Mike. I have to go now. Va hattoki chetdan o'zlashayotgan so'zlar, misol uchun Yevropa tillaridan o'zlashayotgan so'zlar ham Xitoy tilida xitoychalashtirilib, yangicha so'z paydo qildiriladi. Ular o'zini tiliga hech qanday putur yetkazmaydi. Yangidan yangi so'zlar, yangidan yangi bir chapqalar ochirib ketaveradi ularning tilida. Koreys tilida esa unday emas. Koreys tilida chetdan o'zlashgan so'zlar ham chet so'zi sifatida kirib keladi. Ayniqsa ingliz tilidan o'zlashgan so'zlar juda ham ko'p. To'g'ri, koreys tili 15-asrga qadar Xitoy iyrogliflaridan foydalangan holatda, ya'ni ish yuritishgan jamiyat shu tilda gaplashgan, lekin undan so'ng sekin-asta o'zining alifbosi yaratilgandan so'ng koreys tili bir mustaqil til sifatida dunyoga o'zini tanitdi.
Hozirgi kunda koreys tilida xitoy tilidan o'zlashgan so'zlar yo'q deb ayta olmayman. Eski xitoy tilidan o'zlashgan hancha deymiz. Nomini o'zlashgan so'zlarimiz, bo'g'inlarimiz bor. Bularni albatta yodlab olsangiz nur ustiga alo nur. Lekin bu degani siz xitoy iroglifleridek juda ham ko'p minglab yodlashim kerak deb o'ylamang. Maxsus kitoblar bor, 50-talik, 100-talik hancha ishtirokidagi so'zlar. Mana shulardan yaxshilab tanishib olsangiz, hattoki boshlang darajani tugatib, siz yangi so'zlarni yodlayotganingizda koreys tilida sizga ancha asqotadi. Hattoki koreys tilini shu darajada tez o'zlashtirib ketasiz. So'zlarni yodlash borasida ham sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Bu albatta sizga yengillik beradi. Va statistik ma'lumotlarga qaraganda hozirgi kunda koreys tilidagi 5% so'zlar ingliz tilidan o'zlashgan so'zlar ekan. Misol uchun copy, computer, televizyon. Menimcha bu so'zlarning hammasini o'zingiz tushunib turibsiz, ya'ni ingliz tilidan o'zlashgan chiroyli so'zlar. Faqat talaffuz jihatidan koreyslashtirilgan, xuddi biz o'zbekchalashtirgandek, faqat talaffuzlarini siz ingliz tilida emas, balki koreyscha talaffuz bilan ushbu ingliz tilidagi so'zlarni talaffuz qilishingiz kerak bo'ladi suhbat jarayonlarida. Bu jihatlar ancha oson va hozirgi kunda zamonaviy koreys tilida zamonaviy koreyslar ko'proq ingliz tilida o'zlashgan so'zlarni o'zlarining haqiqiy tub, ya'ni koreys tili so'zlarini o'rniga ham ishlatayotgan holatlar juda ko'p. Bu esa yana sizga ingliz tilini bilsangiz koreys tilini o'zlashtirishda shu jihatdan yengillik berishi tabiiy. Xitoy tili va yapon tiliga yana qaytadigan bo'lsak, albatta men bu tillarni bilmayman. Aslini olganda, misol uchun men xitoy tili mutaxassisi emasman yoki yapon tili mutaxassisi emasman. Faqatgina men koreys tilini o'zlashtirish jihatidan va yapon tili va xitoy tilini o'zlashtirayotgan o'quvchilar bilan solishtirganda va mutaxassislar bilan o'zaro suhbatlashganimizda, ularning manbalarini ko'rib chiqqan holatda men sizga xulosalarimni bera olaman. Koreys tilini misol uchun o'zlashtirmoqchi bo'lgan odam bemalol agarda 2 yil vaqtini mana shu tilga o'zlashtirishga bersa bemalol u yuqori darajalarga erishsa, lekin xitoy tili va yapon tilini o'zlashtirmoqchi bo'lganlar albatta kamida 4 yil vaqtini mana shu tilga berishi kerak bo'ladi. Hatto juda ham ko'p yillar davomida yapon va xitoy tilini o'zlashtirayotganlar ko'p. Shu jihatdan men koreys tilini bu jihatlari bilan, ya'ni shu tillardan farqli va oson deb o'ylayman. Ko'pchilikni qiziqtirishi mumkin, misol uchun, lekin baribir men tushunmadim, baribir uchalasi bir xil, baribir uchalasini yozilishi ham bir-biriga o'xshaydi deb tushunishingiz mumkin. To'g'ri, ularni ko'rinishi bir-biriga o'xshab ketadi, xitoy, yapon, koreyslarni, lekin tilni o'zlashtirganingizda sekin o'zingiz avtomatik ravishda farqlashni ham boshlaysiz. Hattoki xarakter jihatidan ham 3 xil millat. Xarakter jihatidan ham, turmush tarzi jihatidan ham baribir 3 xil millat, 3 xil dunyoqarash. Buni faqatgina shu 3ta tilni bittasini o'zlashtirganingizdan keyingina farqlashni boshlaysiz. Albatta bittasini tanlab o'rganganingizdan keyin. Men nima uchun koreys tilini bu 2ta tildan ajratgan holatda oson deb berayotganimni sababini ham aytdim, ya'ni tajribamdan kelib chiqqan holatda. Agarda tasavvur qiling, koreys tilida ham iyrogliflar bo'lsa, ya'ni siz kuniga 50-tadan 20-tadan iyroglif yodlashingiz kerak bo'lsa va 4 yil 5 yil davomida siz necha mingtadir iyroglif bilsangiz, yuqori natijalarga erishsangiz, bu juda ham baribir o'ziga yarasha mashaqqat uyg'otadi sizga. Koreys tilida hozirgi kunda iyroglif mavjud emasligi tufayli harflarni o'zlashtirib, bemalol so'zlarni yodlab ketishingiz mumkin. Ya'ni har bitta iyroglifni ichki ma'nolarini, qayerda ishlatishingiz kerak, qayerda ishlatmasligingiz kerak. Agar noto'g'ri ishlatib qo'ysangiz, umuman boshqa ma'no yoki bo'lmasam o'sha bitta iyroglifni ham talaffuz tonlarini ham o'zgartirib qo'ysangiz, hattoki xitoy tilida boshqa so'zga aylanib ketadi. O'zim boshida qiziqqanimda shuni ham ko'rganman-da, ozgina bitta tonini ham, ton deganimizda o'sha talaffuzini ham sal boshqacharoq, balandroqmi, yumshoqroqmi yoki bo'lmasam o'sha urg'ularini noto'g'ri berib qo'ysangiz, umuman boshqa so'zga aylanib ketadi. Juda ham shu jihatlari nozik hisoblanadi bu tilda.
Koreys tilida esa unaqa emas. Ya'ni so'zlarni chiroyli qilib talaffuz qilib bersangiz, koreys tilida chiroyli gaplasha olasiz. Shu jihatlari bilan albatta bu tillardan ancha farqli va osonroq hisoblanadi. Va men yana bir narsani kuzatamanki, o'zimni kuzatishlarimda, o'sha o'rganish jarayonlarida koreyslar Xitoy va yaponlarga nisbatan ham ancha quvnoq xalq hisoblanadi. Ya'ni ular musiqa shunavandasi, bilasiz, K-pop, to'g'rimi? K-pop shunavandasi hisoblanadi. Biz ko'rayotgan seriallarda ham ularni shu jihatlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni xarakter jihatidan ham yapon va xitoylardan shu jihatdan farqlanishadi. Yaponlar baribir tartibli bo'ladi. Nima, to'g'ri, koreyslar ham tartibli, lekin yaponlarning tartibi baribir umuman boshqacha. Hattoki ularning seriallarida ham ko'rganingizda ham yoki musiqalarini eshitganingizda ham baribir koreyslarnikiday bo'lmaydi, o'xshata olmaysiz, to'g'rimi? Buni albatta musiqalarni sevuvchi, musiqalarni har doim tomosha qiluvchilar buni albatta farqlaydi. Yapon tilida hiragana, katagana va kanji degan tushunchalar bor. Albatta boshida hozir uchalasini sanaganimda nima ekan deb qiziqayotgan bo'lishingiz mumkin. Koreys tilida faqat hangul bor. Hangul desangiz faqat alifbo degani koreys tilida. Boyagi sanaganim hiragana, katagana, kanji esa yapon tilidagi ham alifbo, ham iyroglif va yana qaysidir bir nimani bildiradi. O'zlarini, ya'ni maxsus o'sha alifbo turlari hisoblanadi. Uchalasini ham o'zlashtirgan odamgina yapon tilini mukammal o'rgana oladi. Boshidanoq yapon tiliga kirishdingizmi? Albatta, mana shu uchta alifboni, iyrogliflarni yaxshilab o'zlashtirishga bel bog'lashingiz kerak bo'ladi. Yapon tili boshlagan bilan Xitoy tili boshlagani tezligini qarasangiz, albatta baribir koreys tili tezroq manziliga yetadi. Endi bu sizga osonroq tushuntirish yo'llari deb aytsak ham bo'ladi. Masalan, azizlar, tasavvur qiling, siz yo Xitoy, yo yapon, yo koreys tilini 5 oy davomida o'zlashtirishingiz kerak. Bu uchta tildagi natijangiz qanday bo'ladi? Taxminiy natijangiz qanday? Misol uchun 5 oy davomida siz koreys tilini boshlang'ich darajasini bemalol tugatib, topikdan, ya'ni birinchi emas, hatto ikkinchi darajani qo'lga kirita olishingiz mumkin 5 oy ichida va o'rta darajaning birinchi bosqichini ham boshlashingiz mumkin. Yapon va Xitoy tilida esa 5 oy davomida siz hali beri boshlang'ich darajani tugatmaslik ehtimolingiz bor. Chunki siz boyagi sanab o'tganimdek yapon tilidagi o'sha hiragana, katagana va kanjilarni 5 oy davomida chiroyli qilib o'zlashtirib bersangiz ham, bu katta natija hisoblanadi yapon tilida. Yoki Xitoy tilida albatta ularning iyrogliflari, yozilish uslublari ham koreys tilidan ancha farqli, bilasiz. Baribir chizilib ko'rgansiz, baribir Xitoycha yozuvlarni o'zlashtirish jihatdan ham menimcha 5 oy vaqt ularga kamlik qilsa kerak. Shu jihatdan olib qaraganda, agarda bu tillar bilan uchta odam agarda poyga o'ynaydigan bo'lsa, tasavvur qilaylik, koreys tili bab tezroq manziliga yetib boradi. Lekin baribir har bitta tilni o'ziga yarasha imkoniyati, har bitta tilni o'ziga yarasha nima desam bo'ladi, o'ziga tortuvchi jihatlari bor. Bu bilan misol uchun men faqatgina koreys tilini o'rganish kerak, yapon va xitoy tili qiyin bo'lganligi uchun to'xtatib qo'yish kerak demoqchi emasman. Albatta, bu tillarni ham o'zini egasi, o'zini muxlislari, o'zini shunavandalari bor. Har bitta ishda harakat kerak bo'ladi. Xitoy va yapon tilini ham juda chiroyli harakat bilan, ishtiyoq bilan o'rgansangiz, juda yaxshi mutaxassis bo'lib chiqasiz. Koreys tilida ham xuddi shunday. Men faqatgina bularni o'zlashtirish jihatdan o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holatdagi farqlarini sizga bo'lishyapman. Menimcha, azizlar, berilgan ma'lumotlar hammasi tushunarli bo'ldi. Qaysi tilni tanlab o'rganish esa sizga bog'liq bo'ladi. Men albatta sizga koreys tilini mukammal o'rganish va koreys tili bo'yicha yaxshi mutaxassis bo'lishingizni baribir tavsiya qilaman. Albatta, til o'rganing, til o'rgangan hech qachon kam bo'lmaydi. Va sizning mana shu chiroyli boshlagan yo'llaringizda, maqsadingizda muvaffaqiyatlar va cheksiz omadlar tilab qolaman. Sizni aynan shu mavzu yuzasidan savollaringiz bo'lsa, albatta izohlarda qoldiring. Men albatta ularning hammasiga bajonidil javob beraman.